Надоел, надоел. Yig'ishtir hamma ish pishingni. Qachongacha begona yurtlarda birovni xizmatini qilib yuramiz? Sal o'zimiz uchun ham dam olishni o'rganaylik-da, yevli. Ha, ishlab keldik-ku. Ha, ish, ish, ish. Ish deb o'lib ketaylikmi mana shu o'rmonlarda? Piterni ko'rdingmi, shaharni ko'rdingmi biror marta san, Megajek? Yo'q. O'rmonda yurasan, o'tin kesasan, bu qilasan, bu qilasan. O'zimiz uchun dam olaylik. Oylik oldingmi начальник dan? Ha, kecha avans olganmiz. Давай, pulingni ol, bir dam olib kelamiz odamga o'xshab. Ha, unga patent to'lash kerak, e? Patent! Bor ana qiz, millionta odam o'chirib turibdi. Umringni yarmi o'sha yerda o'tib ketadi. Ha, nima qilaysan, ha? Ha, o'sha pulga patirlab ichaylik. To'g'ri aytyapti, o'zimiz uchun ham mazza qilib yashaylik bu hayot. Молодец. Sanga почетный грамота berdi, falyollo berdimi? Hech narsa bergan. Bermaydi. O, dam oldi o'zing uchun. Uni o'g'lim. Qo'ltig'ingga solib ketasan, buni nima qilasan? Qo'y joyiga. Assalomu alaykum, здрасте. Assalomu alaykum assalom. Bu qizimiz сколько стоит? Тысячка кадрик. Один фотка тысяч? Верно. Куда мою Ezrini kirechib. Onangni magur. Baxki. Muhabbat xolangni qizimizni ko'tarib olding. Ha, pulini beramiz deding-ku. Aman bitta fotkaga dedim. Ha, fotka dedingmi? Ha. Men boshqacha eshitibman-da. Mana, mana. Брат, кушай его. Ey, не кушай, iltimos. Кушай. Просишь ты не приходить, только как мне дальше Ah, tanacha maza qildi lekin. Patent puli ham ketdi-da. Yana patent deydi mana galan. O, men senga aytdim, o'zing uchun yasha dedim. Patent bilan tug'ilganmisan. Kim uchun yashash kerak ekan? O'zing uchun yasha. Ha, otangga rahmat. Davay, qorni och qoldi, bu joyga borib ovqatlanaylik. Uyga pul jo'natishim kerak edi, kolbasa yeyaveraylik. Kim uchun yashash kerak dedim hozir? O'zim uchun. Ha, qachongacha rossiyskiy kolbasa yeysan? Undan ko'ra milliy taomlar yeyaylik. Откуда? Оттуда. Joycha qanday? Zo'r. Lekin pulimiz kam qoldi-da, oshna. Qimmat emasmi? Oshnasan pul deb o'lib ketasan. O'zing uchun yasha dedim san jinniga. Bu choyxona plov o'zimizni o'zbek akalari ochgan. Piterni kindigida joylashgan, Liginskiy metroda. Bu yoqni ovqatlarni yeb xuddi O'zbekistonda yurganday bo'lasan. Bo'pti, nima yeymiz? Qurtob yeysanmi? Ha? Qurtoba yeysanmi qiladi bular? Bu donermi? Danar, турецкий bu. Qara, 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 qara. Alo, bunga pishirib yesang bo'ladi. Давай, счёт ni berlaring. Oshna, senga rahmat. Bir kun yashasak ham xo'rozda yashadik. Давай, xo'roz, ko'chaga chiqib turinglar. Men pulni beraman. Orqangga qarama. Ya Bobur, молодец, zo'r ishlaydi. Брат, buni marketing deydi. Ertaga qurilishga boraman. Ularga ham bitta motivatsiyani beraman, mana shu zalni полный to'ldiraman. Gap yo'q. Bugun pulni tashlab yuboring, брат. Bugun tashlab olamiz. Hali баня dan ham olishim kerak. Qalay bo'ldi oshnalar? Endi bitta massajcha, a? Pul qolmadi, oshna. Вообще qolmadi. Yo'q, qolmadi. Unda bor o'rmonga pulni ishla, nima qilib o'tiribsan? Съебался отсюда. Съебался. И снова.